O'tmang. Alo, ofisga. Ha. Assalomu alaykum. Ha, yaxshimisizlar, akalar? Barchaga assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan ishtixon PUBG kanali va do'stlar, hozir sizlarda 100 UC yutib olish imkoniyati bor. Buning uchun siz shunchaki YouTube kanalimizga obuna bo'lib, video ustiga like bosib, kommentariyaga o'zingizning ID yoki telefon raqamingizni qoldirishingizni so'raymiz. Biz esa keyingi videomiz orqali g'olibni aniqlab, unga o'zining yutug'ini topshiramiz. Obunachilarimizning soni 10 mingtaga yetgan edi esa YouTube kanali kommentariyasi g'olibi uchun 1000 UC beriladi. Do'stlar, shuning uchun videolarimizni o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yishni va kommentariyaga ID yoki telefon raqam qoldirishingizni so'rab qolamiz. Biz esa barchangizga omad tilagan holda videomizni boshlaymiz.
Otmang. Alo, ofishga. Ha. Assalomu alaykum. Ha, yaxshimisizlar, akalar? Nasıl bir yol alakası sende? Gittiler, dur bak. Ne yaptı bir taşıyla gel. Ha, çıkar, zona kaparız. Awesome. Watch out! Watch out! Marked a location. Thank you. Awesome. Rahmat. Awesome. Awesome. Thank you.
Awesome, awesome. Thanks. Watch out. Watch out! Mark the location. Mark the location. Mark the location. Thank you. Watch out! Watch out! Watch out! Watch out! E'tiboringiz uchun rahmat. Agar video qamilsa ostiga like bosib kanalga obuna bo'lishni unutmang. Keyingi videolarda uchrashguncha omon bo'ling do'stlar.